Biza вообще bundoq olib qaraganda noyob avlodmiz, o'rtoqlar. Biza Sobiq ittifoq parchalanganini ko'rdik, keyin kupon ko'rdik, kupondan keyin so'm kupon ko'rdik, nonga очередь da turdik. Yosh bola bo'lsak, onamiz очередь qilib qo'yib ketardi. Odam sifatida biza o'sha yerda turganmiz. Домашний telefonlar ishlatardik, keyin peyjer ishlatdik, undan keyin tugmali g'isht Nokia telefonlar ishlatdik, yomg'ir chaqadigan. Haligi Bo'ston degan, kim esida bor shunaqa telefon kompaniya, o'shalarni ishlatdik. 3 sekund tekin degan joyi bo'lardi, 3 sekundda hamma gapimizni aytib bo'ladigan darajada edik. O'shanaqa davrda yashadik, internetsiz davrda yashab, keyin internetli davrni boshlanishini ham, kirib kelishini ham, hozirgi darajaga kelishini ham ko'rdikda. Karantin ko'rdik, o'rtoqlar, karantin, блин, karantin. Tavba, bitta ko'rmaganimiz Uchinchi jahon urushi qoldi. Mana man horamilar o'shani ham tashkillashtirib beradimi deymanda, shu bilan keyin enamizni ko'ramiz u.